savollarni ko'plagan. Menimcha sizlarda ham bunaqa savollar tug'iladi. Qanaqa qilib o'z iPhone'ni zaryadkasini va umuman olganda Apple'ning zaryadkasini uzoqqa yetkazish mumkin? Nimaga bir xillarda juda ham kamga yetadi va qanaqa qilib bu quvvatni uzoq muddatga yaxshi sifatli qilib ushlash mumkin degan savolga javobni bugun videoning oxirigacha ko'rsangiz albatta beramiz. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Olimjon Hayit Muhammedov va Probox. Aytgancha, agar tepada aytganimdek videoni oxirigacha ko'rsangiz, qanday qilib to'g'ri quvvatlash mumkinligini ham o'rganib olasiz. Biz avvaliga telefonda bor funksiyalarni yoqib, uni ishlatib ko'rdik. Keyin esa telefondagi o'sha ortiqcha, keraksiz bo'lgan funksiyalarni o'chirib ko'rib ham uni ishlatdik. Natijada esa 20% quvvatni tejab qoldik ikkinchi variantda. Hozir esa sizlarga qaysi funksiyalarni o'chirib yoki yoqib zaryadkangizni, ya'ni quvvatingizni tejab qolish mumkinligini aytib o'taman. Ko'pchilikka ayon bo'lgan energiya sbereženiyani yoqsak, bu quvvatni saqlab qolishda yordam beradimi yoki yo'qmi? Ba'zilar ushbu funksiyani yoqsam telefonim ancha sekinlashib qoladi deydi. Ba'zilar esa akkumulyatorimning sifatiga aniq ta'sir qiladi deb aytib o'tadi. Lekin bu funksiya hech qanaqasiga akkumulyatorimizga ta'sirni o'tkazmaydi. Buni bir qancha mutaxassislar ham tasdiqlagan va albatta Apple kompaniyasining o'zi ham. Ishlash tezligiga kelsak, bu funksiya iPhone'ni umuman sekinlashtirmaydi-ku, lekin uni bor kuchi bilan, ya'ni qizib, mazza qilib ishlashiga ham yo'l qo'ymaydi. Zaryadkangiz agar kam bo'lgan bo'lsa va kun davomida uni quvvatlashga imkoningiz yo'qligini bilsangiz, uni avvalroq yoqib qo'yishingizni tavsiya beramiz. Keyingisi o'ta yorki, ya'ni yorqin yoki qimirlaydigan abo'ylardan voz kechib, to'qroq rangdagi, ya'ni qora yoki shunga o'xshash bo'lgan rangdagi abo'ylarni qo'yishni maslahat beramiz. Undan so'ng esa albatta tungi rejimni ham yoqishni unutmaymiz. Ekrandagi keraksiz widgetlarni umuman olib tashlaymiz. Telefoningizni qo'lingizga olganda, uning ekrani avtomatik ravishda o'zi yonish funksiyasini ham albatta o'chirib qo'yamiz. Bu energiyangizni albatta tejab qolishga yordam beradi. Keyin esa albatta sozlamalarga kirib, Siri'ni o'chirib qo'yamiz. Agar undan maksimal darajada foydalanmasangiz, agar yo'q, baribir Siri'dan foydalanaman desangiz, faqatgina Privet Siri degan knopkasini o'chirib qo'yasiz va blok knopkasini 3 marta bossangiz, Siri sizga albatta yordamga chiqadi. Endi esa slujba geolokatsiyaga kiramiz va bizga kerak bo'lmagan barcha prilojeniyalarni, ya'ni ilovalarni o'chirib qo'yamiz. Masalan, bizga ko'pgina vaqtlarda faqatgina Yandex karta va navigatorning geolokatsiyasi kerak bo'ladi xolos. Boshqa funksiyalarda esa ushbu yo'nalish unchalik ham asqotmaydi. Va yana bir maslahat, eng ko'p quvvatni sarflaydigan prilojeniyalardan biri bu albatta ekranное время. Agar siz qaysi ilovada qancha vaqtingizni o'tkazayotganingizni bilishni xohlamasangiz yoki bu funksiya sizga unchalik ham kerak bo'lmasa, bu knopkani albatta o'chirib qo'ying. Chunki bu ilova boy aytib o'tganimdek, eng katta quvvatlardan birini olib qo'yadi. Endi esa uvidomleniya, ya'ni xabarlar bo'limiga o'tamiz va barcha prilojeniyalarni, ya'ni ilovalarni o'chirib qo'yamiz. Bu birinchidan albatta quvvatimizni tejab qoladi, ikkinchidan esa bizni chalg'imasligimizga yordam beradi. Ana endi esa ayniqsa kechki payt biz uyga kelganimizda, dam olishni xohlaganimizda va bizni hech kim bezovta qilishini istamagan paytimizda asqotadigan funksiya, ya'ni не беспокоить funksiyasi. Mana bunday oyning rasmi. Ushbu funksiyani o'zingizga mos keladigan qilib bemalol sozlab olsangiz bo'ladi. Masalan, aytaylik, kech payt 8 dan erta tong soat 5 gacha sizni hech kim bezovta qilmaydigan qilib. Hali gaplashgan funksiyamiz, ya'ni energiya sbereženiya funksiyasi telefoningizni qanday qilib va nimalar yordamida quvvatini tejayotgani haqida mana bu ro'yxat orqali bilib olishingiz mumkin. Ana endi esa barchasini o'qib chiqing. Ushbu funksiyalarni o'chirib, siz bir necha 10% zaryadkangizni, ya'ni quvvatingizni, telefoningizdagi quvvatni tejashingiz mumkin. Lekin siz telefoningizda faqatgina o'yin o'ynab yoki kamerangizdan faol darajada foydalansangiz, bu sizga unchalik ham sezilmasligi mumkin. Ana endi esa mavzuimizning eng asosiy nuqtalaridan, ya'ni qanday qilib telefonimizdagi quvvatni, yo'mkishini saqlab qolishimiz mumkin degan savolga javob topamiz. Sifatli demilikda original do'rilik, chunki sifatlisi ham baribir foyda bermaydi, faqat original, faqat original. Birinchi navbatda albatta original bo'lgan adaptor va original bo'lgan simdan foydalanishingiz lozim. Arzonlarini yoki sifatsizini ishlatsangiz, bu juda ham yomon ta'sir o'tkazadi. Masalan, aytaylik, azgina 100 ming so'm, 150 ming so'm ayib qolaman deb, keyin oxirida telefoningizni 100 dollarga, 150 dollarga tushatishingizga to'g'ri ham kelib qolishi mumkin. Original va sifatsiz quvvatlagichlarni mana shu jihatlar bilan farqlashingiz mumkin bo'ladi. Yana bir sirni aytaman. Telefoningizni 100 gacha yoki 0 gacha tushishini kutib o'tirishingiz shart emas. Bu sizga mana bu o'zimizning paytdagi Nokia telefoni emas. Bu nima? Telefon. Gaplashing. Simi yo'q. Bu simsiz ishlaydi.
Chunki bir narsani aniq yodlab olishingiz kerak. Telefoningiz har 100% bo'lganda iPhone 1 siklni hisoblaydi. Bu esa albatta energiyamizga, ya'ni batareykamizga juda ham katta ta'sirni o'tkazadi. Yana ham oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsak, har 100% ga to'lgan iPhoneni uning sistemasi eskiryapti deb hisoblaydi va uning yomkusini borgan sari chirishni boshlaydi. Shuning uchun quvvatni 70-80% oralig'icha ham to'ldirib, eng kam tushishi esa 15-20% da yana quvvatlagichga tiqib qo'ysangiz bo'laveradi. Ana endi esa navbat simsiz quvvatlagichga. Agar uning sifatlisini, ya'ni originalini ishlatadigan bo'lsangiz, iPhone'ga hech qanday zarar yo'q. Lekin aksincha, uning sifatsizini, arzon kashini ishlatadigan bo'lsangiz, bu albatta iPhone'ingizga katta zarar yetkazishi mumkin, chunki u faqatgina o'rta qismini quvvatlaydi xolos. Yon taraflari esa issiqlik ta'sirida akkumulyatorga ziyon yetishni boshlaydi. Ana endi esa yana bir ko'pchilikka qiziq bo'lgan savol. Telefonni zaryadkada turgan payt ishlatib bo'lmaydimi? Ba'zilar aytadi, agar telefonni zaryadka paytida ishlatadigan bo'lsak, uning yomkasi tushib ketadi deyishadi. Lekin men sizga bir sirni ochaman. Uni ishlatish mumkin zaryadkada turgan payt. Muhimi, qizib ketmasa bo'ldi. Mana shu juda ham muhim bo'lgan jihat. Akkumulyator yomkasi tushishiga faqatgina quvvatlagich emas, balki yon atrofimizdagi muhit ham ta'sir qilishi mumkin. Ya'ni aytaylik, telefoningizni quyoshda qoldirdingiz. Buni umuman qilmang. Yokida aksincha, telefoningizni o'ta sovuq joyda qoldirib ketdingiz. Buni ham qilish mumkin emas. Bularning barchasi telefonning yomkasi, ya'ni batareykaning yomkasi tushishiga olib kelishi mumkin. Telefon uchun eng ideal harorat nechaligini bilasizmi? Bu 10 bilan 35 gradus oralig'ida, albatta plusda. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, telefonning nastroykalariga kirib, ko'nglimiz dars ketadigan payt, ya'ni 100 dan 99 ga yoki 98 ga tushib qoladigan vaqt albatta keladi. Bundan qochib ketishning imkoni yo'q. Lekin bu muddatni uzaytirishning imkoni bor. Faqatgina yuqorida aytib o'tgan maslahatlarimizga rioya qilsangiz bo'lgani. Xullas, agar sizga video yoqqan bo'lsa, albatta bu videoga like bosing va albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'ying va undan tashqari obuna bo'lishni ham unutmang. Agar hali obuna bo'lishga ulgurmagan bo'lsangiz. Telefonni quvvati bir kunga yetmaydigan yoki doimo sizdan zaryadka so'raydigan do'stingizga ushbu videoni yuborishni unutmang.